Yana mana shunday go'zal kunlarda farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi musofirdagi hamda bag'rlarda yurgan farzandlarning nomidan Dilorahmon ona uchun kutilmagan surprizni olib keldim. Azizlar, xonadonga kiramizda birgalikda. Qolgan voqealarni guvohiga aylanamiz, ketdik. Assalomu alaykum. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Oya, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Abdulla aka. Charchamang. Yaxshimisiz? Onajon, tuzimsiz? Yaxshimisiz? Qo'rqitib yordingmi? Yo'q, men endi unaqa narsa emas. Mana ko'rib turibsizlar. Onam ajablanyaptilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kutmaganmidingiz? Yo'q. Bugun sizni juda ham yaxshi ko'radigan jiyarlar bilan birgalikda sizga akamizlarga bir kunlik rahmatni ulg'aytirib katta qilganingizga, tunda aytgan allangizga, bergan oqstingizga jiyarlarning nomidan bizni loyihaga murojaat qilgan sizni o'sha eng sho'x o'g'lingiz Mirzoxidjon bo'ladi. Mirzoxid yaqinlari bilan birgalikda onam uchun bir kunlik unutilmas kunni, shukrona kunlarda taqdim etishni niyat qilaman, oshna deb shu so'zlarni aytdi-da o'g'lingiz. Onam uzoq yillar ko'rsin. Men bir narsani so'rayman Xudodan. Har yil bahorda bizni duo qilsin. 100 ga kirganlarda ham bizni duo qilsinlar degan so'zlarni o'g'lingiz Mirzoxid aytdilar. Yana bir narsa, musofirchilikda, sog'likda, salomatlikda yurishiga bir narsa ikkalaylarni qilyapgan go'zal duoyinglar ekan. Mana shu farzandlar ko'chada, mana ukamiz kechgacha yo'lda yuradi. Sog'lik salomatlikda yurishimizga Xudo asrashiga bir narsa, davlatim otammi, jannatim onammi duolarni eshitdi. Shu sababli siz uchun mana shu duogo'yim onam deb guldasta yozdirdim. Siz uchun mana shu farzandlaringiz nomida onajon qabul aylaysiz. Hamda bugungi shukrona kuningiz uchun bir narsa bo'lmasa umuman yarashmaydi. Mana shu farishtam onam degan mehr tortimizni onajon siz uchun tayyorlatib olib keldik. O'g'lingizning buyurtmalariga asosan qabul qilib olasiz. Onajon, orzu deganda nimani tasavvur qilasiz? Men endi orzu deganda mana shu bolalarimning baxtini, kamolini ko'rish. O'g'illaringiz bitta orzulari bor ekan. Ikkalaylarni. Chunki yaxshi niyat yarim davlat deganda har bir so'zga farishtalar omin deydi. Hoji ota, hoji ola ona qilish niyatlari bor ekan. Ular ham maqsad niyatni Xudo bersin. Yaxshi niyatda bugun juda ham ko'plab inson havas qiladi mana shunday Qur'oni bo'lishlikka. Ruchkali gold Qur'onni bugun o'g'lingiz sizga berishni niyat qilgan ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu Qur'on sizni o'g'lingizni orzular ekan, niyatlar ekan, jigarlari bilan birgalikda mana shu sovg'ani sizga yubordi. Qur'on o'qishga qiynalmaysiz. Ruchkada o'zlari ham o'zbekcha, ham arabcha istalgan tilda tarjimasini qilib beradi. Umra haj safari uchun tagida qo'llanmalarimiz bilan birgalikda doim mana shu kitob qo'lingizga olib o'qiganingizda mana shu farzandlaringizni chiroyli qilib duo qilasiz. Bir narsadan quvoning, bola boqqan ekansiz. Bugun mana shunday chiroyli kunlarni ko'ryapsiz-da. Har yil kuningiz mana shunaqa o'tsin. Biz shuni xohlaymiz. Bugun ko'zingizdan yosh oqyapti. Bu quvonch yoshlarida, to'g'rimi? A? Quvonch, ha? Yig'lang doim. Bugun kabi quvonch yoshlari bilan yig'lang. Iloyim umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu sovg'ani ham bismillahirrohmanirrohim qabul qilib oling, chunki eng go'zal tabarrukda. Rahmat. Mirzoxidga telefon qila olasizmi? Ko'p yashab yursiz. Aloqadami? Umaladiz. Yaxshimisiz, Boyota? Ey! Endi o'zimiz telefon qilamiz dedik, sheri ham shu stirilik qilibsiz-da oshna.
Bugün bizge... Onalarga rahmet etmesi bugün yigitimiz yanışı Mirza Oxurdu. Mirza Oxur. Ana endi gapiradigan paytimiz keldi. Onajo tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat. Nima bunlar oborak bo'lding o'g'lim. Bizim loyihani doim kuzatardim. Trollab. Ha, duo qilaman. Bunaqa narsa jo'natmasam. Mirzoqit, bizni qahramonlar doim bitta so'zni baralla aytadi. Onajon sizni yaxshi ko'raman, bitta ayting. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Didomlar bilan ikkilani tenjenini sov bo'lsin. Oshnam, mendan bir narsa iltimos qilavuldi-da. Bugun xudo xohlasa oshnam qo'limdan kelganicha chiroyli ko'prik bo'lishga harakat qilaman. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar. Nafasidan urf uradi rayhonlar. G'ibat qilsa qilaversin yomonlar. Men onamdan boyman chunki onam bor. O'g'lim bor deb ko'ksin kirib yursinlar. Mehnatlarin rohatini ko'rsinlar. Otam bilan birga davron sursinlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Men onamdan boyman chunki onam bor. Mana shu so'zlar. Sizni mana shu bag'ringizdagi musofirdagi o'g'illaringiz nomlaridan rahmat. Ilohim qaytar dunyoda qaytsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Bizni maqsad tog'jon yonlariga keling. Nimaga yig'laysiz? Yonlarda turing. Ilohim yuzga kirganda ham yonlarda turing. Onamlarni. Bizni maqsad bitta. Duo olish. Bitta duo qiling. Duoilarni olaylik. Amin. Umrimizga rizqimizga Alloh barakasi bersin. Sizlarni ham doim ishingizni oldiga berib, mana shu farzandlarimni tanjani sog' bo'lsin. Amin. Safardagi o'g'illarimni ham tanjani sog' bo'lsin. Amin. Nima deyat chiqsa, deyatlarga yetkizsin. Alloh akbar. Bugun qutlu xonadoningizga kelib, Xudodan bir narsani so'rayman. Biz har kuni siz kabi otalarni, onalarni duolarini olib yurimizda. Yuzlarga kiringlar. Yuzga kirganda ham mana shu ikki oyoqda yurishlik, farzanddan duo qilishlik nasib qilsin. Quvondingizmi? Ha, tanjoningiz sog' bo'lsin. Ozgina quvonchlashgan bo'lsa. Ulg'ayam kunlarga ko'pgina yetib yuringlar. Ilohim, ilohim. Sizlar baxtingizni ko'ring. Dildagi niyatlar bugun. Unda surprizligi bo'lmasdi-da, unda surpriz bo'lmasdi. Onangiz uchun dilingizdagi niyatlar. Onajon, dedomlar yuzlar kiringlar. Sizlar bizni baxtimizga hamisha mahinda o'ynab kulib xursan bo'lib yursin. Ilohim, ilohim. Loyiha nomi farzandingizdan sog'inchli quchoq. Sababiki men o'zim ham musofir bo'lganman. Onam uchun mana shunday qo'ng'ishlikni taqdim etish xohlaganman-da. Bekorga farzandingizni sog'inchli quchoq deb nomlamadim-da. Hayr. Niyat qilib boshladik, ko'z tegmasin bu loyiha hozir juda ham ko'plab rivojlanib ketdi. Onajonni bitta quchoqlang. Chunki ko'rganlar havas qilsin. Bitta quchoqlang onajonni, bitta quchoqlang. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin. Mana ko'rdinglar, bizning tomoshabinlarimiz farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi. Bugun yana bir mehribon otani, onani qarshilarda mehmon bo'ldi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi albatta bir kun sizning xonadoningizda mehmon bo'ladi.